Uchinchi попытка miz bizani. Venalarim to'n yupqa, yorilib ketyapti. Chuqur, tushib bo'lmayapti. Tushadi, yoriladi, tushadi, yoriladi. Endi hozir Xudo deymiz. Чётко bo'lishiga. Beydi, vena pena yo'q. Qani vena? Bilmasam. Axtaring. Qaysi? Да, qizlar, do'mboqginalar, semizchalar, ariqlanglar. Mana bunday qiyin, venaga tushish qiyin. Bolajonlar, ariqlanglar. Men azob yeyapman, men qiynalyapman. Juda quyuq вообще. Sizni yoshingizga bo'lmaydi bunaqa. 80 kirgan kampirlarda bunaqa bo'ladi. 80 kirgan kampirlarga Shunaqa qo'yiladi chunki. Ochdim qo'limni. Oh, oh, qo'lim ey. Ana Xudo deyalik, nima sekin-sekin qilizmi, чтобы yorilib ketmasligi uchun. Скорость ni. Hech narsa qadamni qimirlamang, telefon o'ynamang. Qilchalarim ko'z topaman. Turib, keyin tomirni topasizda, bo'lmasa yana yetmaydi. Shuni qulflab qo'yaylik, shuni, tamom. Kateterni крышка sini bog'lab qo'ying ertagacha. Shunda tursinmi? Kateter tushamikin? Bu.